Xullas o'rtoqlar, bugun sizlar bilan Korean food, ya'ni koreyskiy oshxonaga sayr qilamiz. O'rtoqlar, bu narsalarni keyin videoni davomida ko'rishinglar mumkin, o'zim tayyorladim. Jiyanimni yordamini ko'magi ostida. Xo'p, sizlarga bugun tayyorlab berib ko'rsatadigan narsalarim ramyon, tteokbokki. To'g'risi aytaman, nomi o'zimga ham qiziq. Ve koreyski chips deyilgan, lekin qaraylar fridan farqi yo'q. Hali tatib ko'rmadim endi. Bu nima edi? Kimbap. Kimbap. Kimbap ve bu koreyski trivadun kofe. Koreyski kofe. Bu Koreyani o'sha bir bola bambar degan mineralkasi tarvuzli. Shularni sizlarga bugun tayyorlab ko'rsataman. Xullas o'rtoqlar, bugün sizlar bilan Korean food, Korean food tayyorlaymiz. Bugün qiladigan ishlarimiz birinchi Maksim kofe. Trivadnomga o'xshaydi. Trivadnomga o'xshaydi, men hech ko'rmaganman. Bu koreyski kofe hisoblanar ekan. Tteokbokki. Tteokbokki. Originalni. Да. И kimbap с крабом. Buni ko'rinishini ham bilmayman, to'g'risi. Yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Bugun menimcha BTS'larni muxlislarimiz yaxshi ko'radi. Keyin arbuzli limonad tatib ko'ramiz. Bu ham Koreyaniki. I ramyon, to'g'rimi? Buni hamma bilsa kerak ramyon. Bugun qanaqa to'g'ri tayyorlashni o'rganamiz. Ramyonni aslida ana bu kak rotinga o'xshagan narsa emas, o'rtoqlar, unda suvga tashlab qo'yib 5 minutda tayyorlanadigan, buni qo'shimchalari bor. Bu yerda turibdi, davomida bilib olasizlar. Va keyin chips. Koreyski chipslar. Buni bilmayman, buni yeb ko'rmoqchimiz. Va bu mahsulotlarni Koreyskadan topsak bo'ladi? Yo'q. Yo'q, Zmart mana shundan topdim. Zmartdan. Bu yerda koreyski narsalar hamma nima kerak bo'lsa, o'sha yerdan topish mumkin. Очень много. Вообще класс. Boshlaymiz bo'lmasa o'rtoqlar tayyorlashdi. Xo'p, birinchi bo'lib ramyon dengiz mahsulotlari bilan shuni tayyorlaymiz o'rtoqlar. Xullas, bizga kerak bo'ladi. Skvorodka. Va skvorodkaning ichiga o'rtoqlar 3dan 1 qismiga suv quyasizlar. Va ramyon solamiz. Mana bu asl bilan Toshkentda yashayman. Man sizi internette ko'rganda какие-то романы писать получается, я сказал, коп романы. Как вы думаете, почему дурно без огня не бывает, почему именно сизге вот со всеми романы писать? Маленько уже ойнаган бўлим қизларга ёқса керак деб ўйлашчи уйлаваси. Лекин яхши савол, мен ўша ёзган қизлардан сўраб кўраман. Yana bitta narsa bor. Siz seriozniysiz deyishadi. Seriozniy, sizga ham seriozniymisiz deb so'rashadi. O'sha seriozniylik yoqsa kerak. Yo'q, получается, siz o'ylamasizki, что siz так живаете роль, что они верят, что вы любите эту главную героиню, да? Ну да. Вы считаете себя хорошим актером? Если вот так вот реально судить. Mana ben yaxshi aktyorman deb o'ylamayman. Men ustozim yaxshi deb o'ylayman. Chunki menga yaxshi o'rgatgan o'sha ustozim bor paytda men yaxshi aktyor. Ustozim vafot etganlaridan keyin bilmadim, qiynaldim. Chunki menga yo'l ko'rsatib turardi. Hozir qiyin. Хорошо, сейчас получается вода. Иди, и сейчас всю лапшану keyin menimcha achchig'i bo'lmasa kerak buni. Yo'q, bor. Bu o'rtoqlar mana bu narsa, oddiy narsa juda ham. Faqat buni alohida qo'shimchalari bor. O'sha qo'shimchalarini qo'shishimiz kerak. Ha, keyin esimdan chiqib qoldi. Xo'p. Sir. Obichni o'sha kardinkalarda sir topib, sir sosiyalar bo'ladi. Sirni maydalab to'g'rash kerak. Вот так, да? Да. Хорошо, пока вы режете сыр, вы сказали, что у вас это серьезно. Вам даже чуть-чуть не стоит, я
когда и мне показалось, что мы слишком слишком нигде не улыбаетесь, везде такой серьезный. Это сценический образ или вы такой внутри по натуре? Очевидно, я не могу сказать, образ я. Ben uzun bir şey yapıyorum. Lekin de, seriyozun bir konuşmanı uzun bir yok hani. Lekin bitti tarafı bu. Bize de bu seriyozun birini mesela kalp kurtaralım. Çünkü ular, mesela ben seriyozun bir turup, ular ki seriyozun muamele kısam, yanımda gelip demiyorum yaklaşı olmayı. Uşancı hamle kese, o ki koca büyüklerinde, o bizden taş kalıp kalırsa, her zaman kurutuyor. Ko'chada ko'rganlar bu bola ham kulishar kulargani deyishadi. Bunaqa men o'zim ko'p guvoh bo'lganman. Bu bola ham kulargani deyishadi. Yoshlar hayron bo'lishadi. Вообще, bu rol вы бы хотели сыграть? Сезон идеал роли сезона. To'g'risini aytaman, O'zbekistondagi rol emas. Ну, qaysi strana? Amerika. Amerika. Gollywoodda o'sha Jack Richard kinosu var, Bayley, Judea Zor Bayley, Manga Rosyo Bayley, i Tom Hanks'in kinosu var, Legenda diye. Da, başka. No. Çünkü Manga Rosyo'da ne yok ki? Tom Hanks'in bitti ozu, işte personajı var. Jim'in akası diyen ozu oynaya, Serios Nisi diyen ozu oynaya. İkalası diyen zor var. Şıkarmış. Oşan çün, Menga ko'proq shu o'zi Tom Hardy'ni menga aktyorskisi juda ham yoqadi. Chunki ko'p joyda aytganman, men Tom Hardy'ni ko'p ko'raman deb. Bilmadim, lekin masalan oxirgi kinosidan Venom bo'lsa, da. Ne, klassini. Menga yoqmadi to'g'risi. Chunki Tom Hardy'ni men ko'proq o'sha ko'cha rollarda ko'rdim. Seriozni men bu mafiozni rollarda ko'rdim. Может, он меняет сценарий, потому что его только не предписывали, вот только вот эту серьезную роль. Всегда разные роли, Кирилл Актер. Да, и это тоже, каждый раз, каждый раз, берелген образы персонажа, актер уже уйдет, только я на это берешь. И чунки суымыз кайнады. Хоп, кайнаген суымызаге, мана кайнатыш болкен суымызаге, соланыз. И все. Приправаларын қошамыз. Давайте я отчего я ярмын соламыз. Атаны чеки. Бұл бұл құрылғанды жүрген бақсы. Бұл әді әрмын құрылғанды. Да. Даже ярмын ям соладым. Tabga qarab o'zingizga sovurasiz-da, chunki har xil odam bor, bir xillar rostdan juda ham achchiq yaxshi ko'radi, bir xilni yoqtirmaydi achchiq. Nu, men masalan juda ham achchiq yoqman. Undan achchiq yaxshi ko'raman, siz surat shuni yoqman. Bu o'sha bo'lmasa 8 oyoqlari bor ichida. Bunisini mahsulotlarning hammasini qo'shsanglar bo'ladi. Bu kaynak bugün geçen, bize ne bakıp duramız? Da, bakıp bitsiz, Tom Cruise'un başlığı. Tom Cruise, bu Koreya'da Judea'nın meşgul ofatlarından soplanadı. Biz bunu uzun senaryesi boyunca, uşa Koreyski senaryi boyunca tayarlamakçımız. Bir yolda büyüyen bana su kuyup koyup kaynakken su kuyupsa tayar bu koladigen ofatlanır. Bunu hazır mısınız? Kanak tayarlaşacak, kursunu oraya veremem. Bunu tayarla kurgan loz bladı. Uzun torsun edeyim, ben birinci vakti tayarla oldum. Birinci vakti hayatımı yiyip koyamam. Dostu bize... Eksperiment zaten değil. Интересно, это классно. Вот так. Пластмасса, ну, на мабу. Пластмасса, ну, лисовый палочка. А-а-а.
Risivi palıçkan, ona etik kuram. Davay. Birinci, şu risivi palıçkanı açayım. İkinci palıçkan. Yana bir taraftan göstereyim. Yana bir taraftan. Hani. O büflerimiz de biraz değil. Ha, ortada en muhim narsani e'tibor ketish hayolimdan ko'tarilibdi. Bu mahsulotlarning hammasida halol sertifikati bor. Musulmonlar idorasi tomonidan halol sertifikatga ega. O'shaning uchun bemalol ishlatamiz. Mana. Halol. Именно halol maslari ham bor. Musulmonlarga u mumkin emas. O'shaning uchun har doim koreyski narsani olganda ehtiyot bo'linglar. Shu narsasiga qaranglar, do'stlar. Halol va halol emasmi? Bilmasdan turib, halol emas narsalarni olib qo'ymanglar. Xo'p, buni endi shuning o'zida tayyor qilamiz. Da, qo'shing. Xo'p, ikkita suvni. Da. Bo'l, atlasi bor-a? Da. Xo'p. Bu yarim aka. Ever fresh. Это да, это для обуви, да? Да? Не знаю. Это. Майда, это. Обувки маску тоже не будут. Йо-йо. Она бу, бу, она как бы маски где? Да, чтобы не испортилось. Да. Теперь вот этот добавляем вот эту штуку. Узунный мазовый болт. O'zi hayot toshxonaga kirib turasizmi har zamon har zamon? Yo'q, o'zi men o'zbekcha ovqatlarni yaxshi tayyorlayman. Shu go'sht, osh, shunaqa narsalarni men yaxshi tayyorlayman. Buni hammasini qo'shaman, hammasini. Yo'q. Hammasini qo'shing, u qo'shmas. Mana. Qo'shing. Xo'p. O'rtoqlar. Mana ko'rinishi. Endi buni ichiga o'zi men buni ko'rsatdim. İçinde mana çizik var. Osha normasi ekan, osha chizigiga qarab suv qo'shiladi. Ede iskranovada. Ha, bu filtrli bo'ladi. Suv bu filtrlangan. Yemon ovqatlarga ishlatsa bo'ladi. Kişkensi onçul fonda koyalımız eke. Endi ortala 2,5 dakikaya mikrovanın otkiga koyalımız. 2,5 dakikaya ondan kopmaz, ondan kenarlar. Bu da şu bulan tayyor bulan. Ne yapacağım sağ ol. Koralımız adam, Деньги-савар. Не ревнуйте ваша жена. Ой, тренд-таки савар. Все задают этот вопрос. Конечно. Вы отвечали? Ну тогда давайте. Жоуап берем. Ну, кыскача жоуап берем будет, да? Албатта рашк кылады, лекин шунады. Шунады. Ким копрова рашк кылады? Сызму лекин? Ушнаман. Rashksiz erkakka jannat harom degan. Ну, bilmasam, rashk bilmay turar. Bu qara. Shundan savolmi? Bu mani qo'limdagi narsa emas. Bu mani tabiatim degan narsa. Farqi yo'q. Rashk qilasan bari. Buni sizlar tushundingiz. Хорошо, енді сырды қосыңыз. Сыр? Да. Добавляйте сыр. Сыр ортаны. Яна бітті нәрсе бар, мен қоқламаймын ба ошаны қосшы, ну. Майлы, қосамыз. Мен шынақа бауырады ғой, тоғыр ма, ну, скоттар деген сырды. Ха, бауырады. Ортаны. Мен торысын айтамын, бір мәрте hozir bundan keyin qo'shadigan narsamni mastavaga qo'shib ko'ringlar. O'zi mastavani men unaqa yoqtirib tanovul qiladigan ovqatlarimdan emas. Uni ustiga yana yengil ingrediyent qo'shib olamanda.
Arabsız ki. Karabiyeli çıkarttı tıkkı kiden. Ha? Tıkkı Kullas tutpoki. O doğrusu neydi? Bunu bu toşpi tutkan. Ne zaman oldu? Vay. 2.5 minut yozgen oldu. Güzel donmazsınız. Vay. Bilmiyorum. Cem ne kadar... Bilmedim ben. Doğrusu çömeyim. Hop. Ortada bunu... Hazırca yoğurt kuramız. Keyin dişiki sonamız. Hazırca yoğurt. Da. Fakat şu ya zaydu bu kadar. Ya хочу попробовать, мне кажется, он перевернулся. Еще засунь. Просто ударно микроволновкалар башка чаку. Кайнат оқты ку буни. Кайнат шу. Тайор қойды зо. Тасып көрді, тайор екен. Bizani mikroovka bilan Koreyaning mikroovkasining razmitsasi bor bo'ldi, razmitsasi yo'q edi. Ay, kechchi. Qanaqamiz? Vilka. Vilka. Qo'shiling, yaytam. Qo'shing, qo'shing, qo'shing. Mana o'sha men sizlarga yetgan tuxum de. Хорошо, давайте следующий вопрос, пока вы яйца да, кладете. Да. О чем вы мечтаете? Шупайте кетча. Наброн маточеги дешмайя. Саон ты оператор чыгып кеткен сан дидим. Лекин даже сан чыгып келдим. Мен хала чет елге чыкканым жок, даже Өзбекстандан чыкмаганмын. Орзуым шу Özbekistan'dan taşkarada başka joylarını görgün kenarda. Doğrusu kinona da görgün lan, ama yine bizde yok kaldı. Bazı nojinsizler boldu. Orada şarabı kurmadı, işlerini kurmadı. Bu sonuç çıkmadı. Какая первая страна? Или город? Anca Singapur mu? Singapur. Ну, Koreans. Hazır. Hiç kalmıyor. Yana bitti ben size ortada. Tuhum mu? Sarıdı. Tuhum mu sarıdı? İçi pişmesi gibi. Akı pişirdi. Lekin içi pişmiydi ben bu sarıgını. Çünkü bunu soğanızdı. Sarıgını üstü bir sılı pişirdi. Açganızdı. İçiden o şey sarıgı akı çıkış kere. Agon, sen ne dedin? Xullas bu yoqda ikkita anaqa kontent bo'ldi. Sinema kontenti ham ketdi. Aloqada bu yoqda malika ham qoldi. Keyingi anaqamiz o'rtoqlar to'g'risida bu malika qiziq bo'ldi. Chunki bu Srugovskiy bor. Hali kelmagan, bu shuncha payt chipsni qanaqa qilib ushlab turib, mana hozir yeymiz, hech nima qilish kerak emas ekan. Просто ochamiz, chips yeymiz. Ну, нам на картофель фри лучше, да? На фри более он нам будет чипсы, фри на чумбе нам лучше. Я тоже. Просто кызык кит он, а что на ишкет чумба сатру, хомыч я пойма себе бурды. Кимчи не, кимчи дима, кимпап не дитя. Да, мой адаш китым на кимчи на себе кимпап это. Вот он, я звучала, тухом на чакан на кин, ока, тухом на ока, azgina pishib olgandan keyin past olovda yoqib qo'yiladi. Past olovda. Endi o'rtoqlar. Kimpap. Ko'p eshitganman. Hozir birinchi marta o'zi boshlab qo'yaman. Balki yegandir. Menimcha yeganman. Hozir ochilmagani uchun men bilmayman. Nimaligini. Hop. Sen çok iyi yaptın. Oran yani kazı bu sefer yok. İslam sen yiyen misin? Yeme gel misin? Yeme gel misin? Aaa! Ben yiyene gel mi? Sushi mas bu. Sushi yok ki. Sushi mi baklacan var yani? Yok, krabi. Ortada uzunu alakası var ki hemen ha? Kesadigan joyi.
Orada savollarga qaytadigan bo'lsa, yaqinda farzandli bo'ldingiz. Ko'pchilik bilan tabriklar, farzandli bo'ring bo'lsin. Xudo xolasi Allohga ming qatla shukr. Yaqinda qiz farzandli bo'ldim. Qizimning ismini ko'pchilik so'rayapti, yozib qo'yganman Instagramda postda. İsmini Sadiya qo'ydik. 15 avgustda tug'ildi. Borgan sari qiruvlari chiqib, shunaqa shirin qiz bo'lib boryapti. Ko'pchilik rasmini ko'rsatib, yuzini ko'rsatasizlar. O'rtoqlar qizim hali chillamaydi. Hali chillasi chiqmagan. Endi bilasizlar, chillasi chiqmagandan keyin ko'rsatib bo'lmaydi. Endi hozir sizga shu gapdan keyin ana hurmatli negativchilar boshlashadi. Chilla o'zi yo'q narsa, chilla bo'lmagan narsa deb. Bu chilla deb menimcha o'sha nazardan saqlanish nazarda tutilyapti, to'g'rimi? Ja. Chuqurlashuvimiz bu bizdan ish emas. Shunaqa qilish kerak ekan. Uyimdagilar shunaqa tushib qolib, shunaqa qo'ymadi. Ja, hamma to'g'ri. Adalaga o'xshab, uyimdagilar aytganda qo'ymadi. To'g'ri, shu. Ki boyda, ko'p boyda uylanmagan o'quvchilarga bolalarga rosa qiziq narsa bo'ladi bu. Hayoti davomida unutilmaydigan birinchi chustva to'y bo'lsa, ikkinchisi farzandli bo'lish deyiladi. O'sha haqida ham ikki og'iz. Shu narsani aytmoqchiman, o'rtoqlar. Farzandli bo'lmaguncha buni his qila olmaydi odam deyiladi. Eng shirin narsa bu shu farzand ekan. Chunki o'zim farzandli bo'lib bildim. Nasi uzoq ketib qolsam, xotinimga ham uloq telefon aloqani so'ramayman-da. Qizimni ko'rsating deyapman. Bilmayman nimaga unaqa, no shunaqa Alloh sizni farzandingizga mehringizni tushirib qo'yar ekan, uyga shoshib qolar ekan, uyingizga kelib qolar ekan. Bo'ydolar. Uylaninglar. Farzandli tezroq bo'lsin. To'g'ri qiyin, qiyinchiligi bor, kechasi uxlamaysizlar, lekin hammasini o'ziga yarasha kashdi. Xullas, bosing. O'sha bo'ydoli vaqtidan uylanib, oilali bo'lib, farzandli bo'lgan davr o'rtasidagi eng ajralib turgan uchta jihat sanab bera olasizmi? Bo'ydoli vaqtidan? Bo'ydolida takasal deymizsa, hali qiladigan ishing tayini bo'lmaydi. Uyga kirishingni tayinlab bo'lmaydi. Xolasang kirasan, xolamasang kirmaysan. Kafelarda o'tirasan, qizlarga gapodasan. To'g'risi ham-da. Gapodasan, gaplashasan qizlar bilan. Uylanganingdan keyin texnikni gaplashib boshlaysan. Uylangandan keyin, mas'uliyatli odam o'zi his qilishi boshlaydi. O'zi undan uyog'iga uylandimi inson farzandli bo'ladi. Farzandli bo'lish ilohim hammaga nasib qilsin farzandli bo'lish. Farzand ko'rib kunlar o'tganda juda ham ko'p. Allohga sabr bersin. Birinchi o'ylaydigan narsasi shu. Ertadan keyin farzandimga qaytsa-chi deb. O'zbekchiligini shu tarafi juda ham yaxshi narsa. Farzandini o'ylaydi, farzandining kelajagini o'ylaydi. O'rtoqlar maslahatim halol pok olganlar bo'lsin. Xo'p, ovqat yaratamiz. Xo'p. Tayyor. Tayyor, buni qo'yib turamiz. Ramyonimiz o'rtoqlar kelinglar, ramyonni ko'ramiz. Mana. Xabam. Chi, unaqa vid bermayapti. Yaxshi. Ajdaniya reaksiya. Вот он, ладно, хай мы кинули чиролит труды. Стоп, стоп, вот ты разрешаем. Прям, дальше кидай. Все, вот эти два яйца на хуй. Наоборот, шу вид берёшь-то. Я берёшь. Это шу чиролит на сыскрыт труды. Берёшь-то, давайте мешать право. Давай, кни. А так, манамче, bolalarni o'zi taom tayyorlashi ham katta gap bo'lsa kerak. Siz ham menimcha oshxonaga uncha-muncha kiradigan bola bo'lmasangiz kerak, chunki aslida kunimiz ko'chada o'tadi. To'g'risini aytaman. Kuchnada ovqat tayyorlash yaxshi ko'raman. Kichkina. Yo, mana shu ham bizga katta gap ishlayapti. Xo'p, qanaqa qilib akkurat deb qilish mumkin? Davay, men qilib beraman. Davay, sen qil. Test qilamiz mana nima do? Do. Ungacha oshxona mavzusiga qaytamiz. Чароли бояткан. Садитесь? Да. Садитесь.
и вот так вот мы раз. Я все. На я сходил ты, да? Я на милицию. Давай, раз, девять, нет? Все, хорошо. Ладно. Я ошибаюсь. Чего не было? Ошибка на тебе, Катя. İşi uzun egesiyle tapışırdık. Lekin bizi bilmedim ne kadar uzun egesiyle bir yaptı. Yok, bize de onların şans etmeye sildim. Kuhin. Tamam. Benim içimem kurdu. Benim hazır hakiki degustasyon benim de böyle. Çünkü ben hala hiç kaysını yedim. Tatı ben kurgenim yok. Ben ana kanıyam. Ama ne meyde oldu? Tam çok çok iyi miyem yapıp sorduğunuzu. O, bu tarafı. Ben bir yorumun da kuş olduğu işlerimizi de sorarız. Bilkide. Doklarız babası. Hop. Dostum, savuramız neydi ortada? Gülenliyse şirin olsun. Siz aldın, yiyip görgen şimdi kokatta? Hırmat deyip görgen mi? Kim kim vergen? Nos, hemen bitti ilişki savuruyor ya. Hiç kim kıverim mi ya? Anakta mı? Koçut mu yiyem mi? Kari eski yana kadar. Bu Blue'dan o zaman altı ne mi? Ramyon. Ramyon. Ramyon yana ne istedirken mi? İta. Sors ne tamam? Ben ki ukaytta yok mu ya? Yok ki de ben ramyon mu yiyem? Yok benim çerçeği ben... Suyunu içip görmek için isterim yani. Şimdi... Bismillah. 2. Küçüktür o suyu. Koru dışarı küçüktür o. Bu kuramız kanaka bularken ben kurmayayım mı? Şimdi tokpokiyimiz kanımızı kaki koyduk hemen. Tokpokiyimiz olanız. Ben oldu. En kızılı anakı. Suyu keti yaptı. Suyu keti yaptı. Ah! Hap etip çekerken de kim? Birinci degustasyon ortada ben de sosunu tam yoktu. Ortada ben bu çetini çınav yıkıp artık koyalımız. Şöyle. Dastur konumuzu bir koyalımız. Nasıl kızı korkken dersen chips. Chips mi bu kartoshka free mi bilmiyman to'g'risi. Xo'p. Buni ham solamiz. Takro ochamiz joylarimizni. Korean food. O'shani bu chips emas bu. Kartoshka free? Free bu. Ortada, bizden free'den ne farkı var? Prost mu? Bunu taşıyayım mı? Ne yiyeceğim? Ama nasıl buldu? Ana indi kofi terbiyemiz. Ah, kayıyor mu? Alaka.
Kofeyimiz. Xullas o'rtoqlar, degustatsiya, degustation. Tatib ko'ramiz. Nimadan boshlashga hayronman, ochig'ini aytaman. Menimcha suvdan boshlasam kerak, chunki suv ichib mana buni ta'mini ketkizib olishim kerak. Koreyskiyga. Hidi to'g'risini aytaman, tarvuzni umuman hidi yo'q. Ehtiyot. Xo'p, tatib ko'ramiz. Citrus ya kana kadar ne malan dalan kana. Ne kadar de ano karış Uzbekçe ana kamas. Biz ano belasla yok ki de zor Uzbekler de yok zor dahşa çırım boluş kere. Oy. Yok ki de onu nasıl çırım bu maslak kere biz gez de okşa gel boluş kere. Ha ortala yine kofe. Trivadlo. Oşa kariyana trivadlo Maxim. Katkoremiz. Açığını aytaman, men o'zim kofeni rosa yaxshi ko'raman, kofe ko'p ichaman. O'zimizani oddiy trivadnodan farqi yo'q. Mac kofe, o'zimizani Nescafe, oddiy trivadnodan umuman farqi yo'q. Shuning uchun agar bu kofe qimmat bo'ladigan bo'lsa, lutsi trivadnodan olib ichinglar. Farqi yo'q. Xo'p, endi suxoy payot. Chips deyishdi, chipsidan ko'ramiz. Bu frit bo'ladimi? Хрустящий такой. Чистый девчонки. Мы тут самые шутры верованные. И мы хрустящий. А на космет шутры верованные. Чуть-чуть будут как-то будут. Как-то как у нас. Юмчо будут, юмчо вам нас. Я ну. Шнаха нежнее на космет. Задам вас там крешки или хрустящий или бог. Унаха нас. Унаха нас. Унаха нас. Унаха нас. Из 10 сколько? 8. 8 Чунки бу өзүмүздө алган мен кофе, өзүмүздө приватный кофе деп окшойду. No comment. Улас буна түшүндүрүп бердим силерге. Лекин бу ям немедир? Түшүнөрсүз немедир? Түшүнөрсүз нерсе экен. Tamni yaxshi ko'rmaydigan odamlar uchun zo'r. Xo'p, endi tokpoki boya anaqasidan suvdan ozgina supidan ichib ko'rdim, qo'limga to'kilgan edi. Endi o'zidan. Bitta anaqa yetishmayapti noz. Palochka. Shu nima deyiladi palochka, bilasizmi? Оза название сына мама. Ну, да? Это рисовый. Хулас. Резина дошь. Да, ану. Хамр. Суда кайната слаю, чип шми холал. Худ тоже, там фахат мамбу. Соуса, азгина там бьет тут. Атак мамбу. Xamirda umuman tam yo'q. Ana cho'zimcho hali ham chaynamadi. Ular portala cho'ta man kutgan natijalar bo'lmayapti. Xo'p. Kimpap. Krapli aka. Yeb ko'rganmi? Koreyska, chunki mani ukam koreyski o'quv markazi bor. Korean school.
o'shatda o'zbek o'quvchilar bilan mana bunaqalarni o'zbek tayyorlashgan. O'shatda olib keldi deb ko'rdim. Xo'p, bismillah. Bu krab menga yoqadi, aytib qo'ying. Nima u krab? Misolchi men bilmayman krab nima degan, men yo'qsa bilmaydiganlar ham bo'lishi mumkin. Dengiz anaqasi bu dengiz jonzoti krab qisqichbaqami? Qisqichi bor, qisqichbaqa deyilmaydi. Da qisqichbaqa deyiladi menimcha bizda. Va bu значит qisqichbaqali. Qattiq qisqichbaqasi qani? Kimpa, guruchga o'xshayotdi. Mana. Rediskaga o'xshaydi yana. Ha? Nu da to'g'risini aytaman. Krab rosa ham yaxshi ko'raman. Bu 10 balli sistemada 11 qo'yaman. Chunki men buni jinnisiman. Menga yoqadi. O'z dengiz mahsulotlari menga yoqadi. O'zim ham YouTube'da faqat shu baliq ovlarini ko'rib o'tiraman. Shopunga e'tibor bermaysizlar, jiyanlarim, singlim bolasi, o'g'li Abdumalik men. Oy kichkintoy. Xullas oxirgi degustation nima edi, ramyon edi. Bo'lsin aytaman buni o'sha bastavalar bo'lsa bo'ladi. Ko'rinishi o'zimizani rolton xotlanishlarni beryapti. Yo, lekin ta'mida ancha farqi bor. Men yoqdi. Nimaga oldin yoqmagandi? Men bir mana shunaqa narsa yeb ko'rganman. Sinim qilib yeb o'tiradi. Bir dona shuni tatib ko'rganman-da. Keyin yemaganman. Juda ham achchiq bo'lardi. Biz ani preparatorni yarmini qo'yib, yarmidan kamini qo'shganimiz uchun o'zini achchiqligi ham joyida bo'libdi. Xullas 10 balli sistemada 10 ball. Mazasi yekisi? Zo'r. Mazasi vabshe yaxshi. Nu, yo'pida qornim ochmagan. Xullas rolton xotlanishidan farq qiladi. Xamiri kak damashqiy xamirga o'xshaydi. Yaxshi. Va tuxum bunaqa sachtani beradi deb o'ylamadim. Tuxum. Tuxumi juda zo'r anaqa bo'ldi. Bantta 8 oyoq bor aytgancha. 8 oyoq anaqasi. O'rtasiga qo'shilgan. 8 oyoq jo'ski bo'ladi deyishdi shundan. Mana. YouTube'da ko'rdim-da, pishirganda jo'ski bo'ladi. Uyga kirmay bo'lmaydi. Xullas o'rtoqlar, bugungi sizlarga oladigan kontentlarimiz shundan iborat. Sizlarga yana bitta ma'lumotni aytib o'tib ketmoqchiman. Singlim o'zini shaxsiy blogini yuritmoqchi. Sizlardan iltimos qilaman, shu post tagiga men singlga qoldiraman, Instagram profillarini ham qoldiraman, kirib podpisatsiya qilinglar va iloj boricha shu qo'llab-quvvatlanglar. Ko'proq ayollarga mos narsalar qo'yibdi. Kirib o'sha ayollarimiz, qizlarimiz kirib tuzatsanglar. Singlim Qozog'istonga turmushga chiqqan. Qozog'istonda yashashadi. Qozog'istonda qanaqa yashash sharoiti qanaqa, hammasini o'sha o'zini shaxsiy blogida ko'rsatib boradi. Kimga qiziq bo'lsa kirib podpisatsiya bosib uni qo'llab-quvvatlasanglar. Men xursand bo'lardim, singlim ham xursand bo'lardi. Bugungi qilgan roligimiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Barchalarni yaxshi ko'raman. Uvidomleniya, podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yasizlar. YouTube'ga bo'lib ketaman. Xullas ko'rishguncha o'rtoqlar. Va keyingi videolarda qanaqa ovqat xohlayotgan bo'lsanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Shu haqida yozib qoldirsanglar, keyingi videolarda sizlarga yangilik qilamiz.